assalomu alaykum kanalimiz obunachilari ko'pchilikni taklifiga binoan yana dtm ikki ming yigirma ikkinchi yil avgust oyida tushgan fizika fandan testlarni tahlilini yana davom ettiramiz bugun e, yigirmaga yaqin undan ham ko'proq masalalarni ko'rib o'tarkanmiz tanlab olganlarimizni tanlab olganlarimni yechimlarini ko'rib chiqamiz faqat shular bilan cheklanamiz ayrimlari oldingi videolarda takror kelgani ham bor ekan op birinchi masalamiz biza uchun diametri ikki millimetr bo'lgan diametri ikki millimetr bo'lgan bu endi metrga o'tamiz ikkiunisi minus uch metr bo'lgan tomizg'ich tomadigan spirt tomchisining massasini toping deyapti va pini bu yerda uch deb qabul qiling deyapti tomizg'ichdan demak spirt tomayapti o'sha tomayotgan spirt tomchisining bir donasining massasini topishlik kerak bu to'qqizinchi sinf darsligidan olingan tomizg'ichdan tomadigan tomchining massasi u yerda og'irlik kuchi bilan sirt taranglik kuchlari o'zaro muvozanatlashsa tomchining uzilish chegarasi bo'ladi ya'ni sirt taranglik kuchi bilan og'irlik kuchi tenglashib qolsa uzilish chegarasi bo'ladi bu yerda l nima desa sirt taranglik ta'sir etadigan uzunlik qism bu yerda endi tomizg'ichning mana bu tomizg'ich desak uni mana bu uchidan tomadigan bo'lsa tomadiganana shu uchining aylanasining uzunligi bo'ladi yani aylananing uzunligi bizda pi kara d formula bilan aniqlanadi P karra d shu yerdan m ni olmasdan nima qilib qo'yamiz topib qo'yamiz sigma pi d taqsim j bo'ladi bu yerda endi sigma nimaniki spirt spirtning sirtda rangli koeffisiyenti spirtning sirtda rangli koeffitienti e buni qayerdan olamiz buni dtm beradigan jadvaldan olamiz tushunarlimi jadvaldan cad, cad, foydalanish kerak dtm jadvaldan olamiz jinni qiymati bor bu yog'ini o'zlaringiz nima qilib qo'yasizlar hisoblab qo'yasizlar ni menda spirt uchun sirtnjadvali hozircha yo'q keyingi masalamiz ikkinchi masalamiz bo'ladi bizga bir santimetr kvadrat yuzali jo'mrakdan s teng bir santimetr kvadrat bu metr kvadratga o'tishligimiz kerak uni usti minus 4 metr kvadrat bo'ladi 1 metr tezlik bilan metr taqsim sekund tezlik bilan otilib chiqayotgan suvning quvvatini toping debdi quvvatni topish kerak Xo'p, demak quvvat formulasini umumiysini bilamiz n barobar a taqsim t formula bilan topiladi e, Shu A ning o'rniga f kara s formulani qo'yamiz bo'lingan t vaqt s taqsim t vaqt nimani beradi bizga tezlikni beradi shundaymi? f ko'paytirlgan v ni o'rniga bosimga bog'laymiz chunki quvurdan suv otilib chiqar ekan u nima hosil qiladi bosim hosil qiladi bosim formulasi bor edi p teng f taqsim shu yerdan f ni topib keltirib qo'ysak p kara s bu teshikning yuzasi bo'ladi suv otilib chiqayotgan teshikning yuzasi ko'paytirlgan v ve. bu yerda p nima desa dinamik bosim ya'ni suyuqlik harakatlanganda tezlik bilan harakatlanganda hosil bo'ladigan bosim formulasi ro v kvadrat taqsim ikki edi ko'paytirilgan s kara v bu bernuli tenglamasida ham bor edi yani darslikda de bor demoqchiman hisoblasak e, umumiy o'rtacha demak umumiy formulani yozadigan bo'lsak n barobar e, ro ko'paytirlgan s ni yozaylik ko'paytirilgan v ni kvadrati bilan o'zi ko'paysa v kub taqsim ikki bo'ladi bu yerda endi endima hisob kitobini e, qiymatini olib qo'yganman ellik e, milliva chiqar ekan ellik milli vatda chiqar ekan demak mana shunday tipdagi masalalarda e, mana bu formulalardan foydalanar ekanmiz qayerdan kelganini tushundingiz hop keyingi masalamiz e, bu yerda e, nazariy formulaviy savol tushgan ekan qattiq jismlar uchun tovushning tarqalish tezligining formulasini ko'rsating qattiq jismlar uchun o'ninchi sinf darsligida berilgan u yerda ikkita tarqalish tezligi bor birinchisi bo'ylama qattiq jismlar uchun qattiq jismlarda ham bo'ylama ham kundalang to'lqin tarqaladida bo'ylama to'lqinning tarqalish tezligi bo'ylama uchun bo'ylama to'lqinning tarqalish tezligi v bo'ylama teng ilzo ostida ye taqsim ro edi bu yerda ro o'sha qattiq jismning zichligi e, ye esa yung moduli hisoblanadi ye yung moduli esingizdan chiqarmang hop ana endi ko'ydalang to'lqin ham bor edi ko'ndalang to'lqin uchun ayni qattiq jismlarda ko'ndalang to'lqin ko'ndalang to'lqin uchun tarqalish tezligi berilgan o'ninchi sinf darsligida v ko'ndalang barobar ilzoida shi taqsim ro degan formula berilgan bu yerda ro o'sha qattiq jismda ishligi j bu yerda nima desa siljish moduli deb berilgan siljish moduli moduli Da, bu yerda y ye modledi yun modulini yani, ko'pchiligimiz bilamiz agar o'ninchi sinf darsiga e'tibor bermagan bo'lsak shuni bilib qo'yaylik j bu yerda silish moduli ko'ndalang to'lqin bo'ylama to'lqin va darslikda shu ma'lumotni aytgan ekanki ye jdan katta bo'ladi bu degani bo'ylama to'lqinning tezligi bo'ylama to'lqinning tezligi taxminan ko'ndalang to'lqinning tarqalish tezligidan ikki marta katta bo'ladi deb berilgan ekan mana bu faktni ham olib qo'ysangiz bo'ladi aynan qattiq jismlarda ham bo'ylama ham ko'ndalang to'lqin tarqaladi bo'ylama uchun bu formula ko'ndalang uchun bu formula bo'ylamani demak yum moduli bo'ylamadagi yum moduli silish moduli ko'ndalangdagi silish modulidan katta bo'ylamadagi tezlik esa ko'ndalangdagi tezlikdan qariyb ikki barabar katta bular ekan va bu yerda yana bir ma'lumotni aytib ketay o'ninchi sinf darsligida keltirilganligi uchun aytaman keyin torning tebranishlarida tarqalish tezlik degan formula ham berilgan tor mana tebratamizku dutormi simlik narsalarni tebratganda tarqalish tezligi bor tordagi e, demak tarqalish tezlik tovushning tarqalish tezligi t taqsim ro chiziqli zichlik formula bilan mana agar adashmasam mana bu t taqsim ro chiziqlik formulasini birligini toping degan masala bor edi o'tgan videoyimizda adashmasam o'shanday shekilli ana shu torni tarqalish tezligi e, tordagi to'lqinning tarqalish tezligi formulasi shu bu yerda t nima desa t taranglik kuchi bu ya'ni torning taranglik kuchi bo'ladi taranglik kuchi torning taranglik kuchi tar -tar buning birligini esingizda bo'lsa metr taqsim sekund chiqqan ayni torni tarqalish tezligi chiziqli tezlikni formulasini aytgandik ro chiziqli barobar massani torning uzunligiga nisbati bo'ladi bu yerda aksariyat zichli uzunlik bo'yicha tarqaladida endi ingichka tor deganda uning hajmi deyarli inobatga olinmaydi shuning uchun uzunligi inobatga olinadi chiziqli zichlik bo'ladi ho'p keyingi tanlab olgan masalamiz inchi e, masala ekan bizda bu yerda ikki desa men bu yerda olti deb ketibman uch deb ketaylik uch to'rtinchi masalamizda purjinaga yuk osilgandan so'ng prujinani yarmi kesib tashlanib yana xuddi shu yuk osilsa yani birinchi holatda qancha yuk osilgan bo'lsa ikkinchi holatda ham xuddi shuncha yuk osilgan massalar teng va purjina yarmi kesib tashlandi ya'ni boshlang'ich uzunlik el, el bir bo'lsa el ikki el birga nisbatan ikki marta nima bo'lgan qisqargan ikki marta kamaygan xuddi e, shuncha yuk osilsa bunda nisbiy uzayish qanday o'zgaradi debdi nisbiy uzayish epsilon arf bilan belgilanadi epsilon ikkini epsilon birga nisbatini so'rayapti nisbiy uzayish formulasini biza bilamiz epsilon barobar delta l prujina absolyut uzayishligini boshlang'ich uzunlik mana bu elga nisbati bu yerda l nol deb olardi biz l deb oldik shu yerda l deb ketaveraylik ana endi prujinaga xuddi o'sha yuk osilsa qachon muozan tegilardi prujinaga yuk osilganda elastiklik kuchi bilan ya'ni k delta l bilan og'irlik kuchi tenglashganda shundaymi ana endi bu yerda birinchi holatdagi absolyut uzayish va birinchi holatdagi bikirlik ikkinchi holatdagi bikirlik va ikkinchi holatdagi absolyut uzayish teng mg bu m bir m ikki ikkalasi nima o'zaro teng bu degani mana bular ham o'zaro nima degani teng degani ya'ni k bir kara delta l bir taqsim e, teng bo'ladi k ikki karra delta el ikkiga degani ka kk delta l ellikka teng degani xo'p biz agar biz agar mana buni hmm, keling mana bu tomondan yozay epsilon epsilon ya'ni nisbiy uzayish formulasini epsilon ikki uchun yozadigan bo'lsak delta l ikki taqsim el ikki slon bir uchun yozsak delta el bir taqsim el bir ikkalasini nisbatini olib yuborsak hop epsilon ikki taqsim epsilon bir teng bo'ladi delta el ikki taqsim delta l bir ko'paytirilgan el bir yuqoriga chiqadi el bir taqsim l ikki teng delta l ikkini delta el, el birga nisbatini mana bu yerdan topsak nima bo'ladi delta el ikkini delta el birga nisbati teng bo'ladi k yani bir taqsim k ikkiga mana buni o'rniga bemalol k bir taqsim k ikkini qo'yamiz el bir taqsim el ikkini o'rniga esa bo'ladi esael birni o'zi elk ikkini o'rniga el bir taqsim ikkini qo'yamiz bular qisqarib ketdi demak ikkita k bir taqsim k ikki qoldi ana endi prujina ikki marta uzunligi qisqarganda bikirligi ikki marta nim bo'lardi ortardi bikirligi ikki marta ortardi bu degani ikkinchisini bikirligi birinchisiga nisbatan ikki marta nima katta bu holatda hammasi qisqarib ketadigan bo'lsa bir qoladi ya'ni nisbiy uzayish nisbati nimaga teng birga teng nisbat birga teng degani nisbiy uzayish o'zgarmaydi degani demak xulosa qilib oladigan bo'lsak bir xil massali jismlar prujinaga kalta yo uzunlik holatda ulanganda nisbiy uzayish nima bo'lmas ekan o'zgarmas ekan biz esa keyingi masalani yechimiga o'tamiz keyingi beshinchi masalamizga o'tamiz beshinchi masalamizda mana bu qiya tekislik berilgan e, mana bu p nuqtadan jism qo'yib yuborildi e, va a nuqtaga yetib keldi bunda p adagi ishqalanish mavjud emas deyapti ya'ni mu bir deb olsak bu ishqalanish nolga teng bu yerda va qiyalik alfaga teng qiyalik burchagi alfaga teng a va b qismda esa ishqalanish mavjud buni ishqalanish koen m ikki deb bolamiz va mana bu jism p nuqtadan harakatni boshlab ishqalanishsiz a nuqtaga yetib keldi va ishqalanish ta'sirida b nuqtaga kelib nima qildi to'xtadi mana shu holatdagi ishqalanish koeffitsientini topishlik kerak va bizda shart aytyaptiki bu yerda a b masofa p a masofadan ikki barobar ko'p deyapti ya'ni bu masofani s deb olsak AB b masofa p 2 marta ko'p ya'ni ikki yani balanlegi, bu s ga tengishqalanish koeffitsiyentini topishlik kerak bu yerda endi energiyani saqlanish qonundan foydalanib ishlagan qulayroq osonroq chiqadi mana bu yerda hozir jismning balandligi yerdan balandligini H desak mana bu to'g'riburchakli uchburchak bo'lib qoldi demak bu yerda hashni o'zi alfa burchak qarshidagi katitga to'g'ri kelgani uchun eskari sinus alfa ga teng bo'ladi Xo'p, bu yerda ishqalanish bo'lmaganligi uchun jism bu yerdan mana bu yerga tushar ekan hech qanaqangi ishqalanishga energiya nima bo'lmaydi sarf bo'lmaydi demak bizda de p nuqtadagi to'la energiya nimaga teng bo'ladi desa faqat e, potensiali energiyadan iborat chunki bu yerdan quyib qo'yibtezlik yo'qda vno nolga tengdno demak potensial energiya mgh. bu yerga kelguncha mana shu to'la energiya kinetik energiyaga aylanadi mana bu yerdagi to'la energiyamiz kinetik energiyani nimasiga aylanadi maksimaliga aylanadi bu yerda potensial maksimal kinetik energiyasi maksimali to b nuqtaga borguncha ishqalanish ta'sirida nima qiladi to'xtab qoladi va mana shu kinetigimizni maksimali b nuqtaga to'xtaguncha shu energiya ishqalanishga nima bo'ladi ishqalanish kuchini yengishga sarf bo'ladi ishqalanish kuchini yengishga sarf bo'lgani f ishqalanishgari ikki s masofa bo'ladi ya'ni bajarilgan ish kuchni masofaga ko'paytmas edi ishqalanish uchni ikki es masofaga ko'paytirmasi bo'ladi bu esa bizga ishqalanish kuchi gorizontal ta'sirda mu, yani mu m j ga teng ya'ni ishqalanish koyfsiyenti nyu ikki m j ga teng edi ko'paytirilgan ikki s demak toda energiya hech qachon o'zgarmaydi mana bu energiya bilan mana bu energiya o'zaro nimadir teng m j kara ning o'rniga bu yerda nimani qo'yamiz m j kara mana bu s sinus alfani ketirib qo'yamiz s sinus alfa mg j s sinus alfa barobar mu 2 mg 2 s bu yerda slar qisqardi m jlar qisqardi myu ikkini topadigan bo'lsak sinus alfa taqsim ikkiga teng bo'ladi mana bu bizda masalamizning javobi tushundi energiyani saqlanish qonunidan olib ishlagan yaxshiroq op besh bo'ldi oltinchi masalamizga e'tibor beramiz oltinchi masalamizda demak blok berilgan bizga blok berilgan blokning bir uchiga yuk osilgan mana bu yer sathi bir uchiga m bir massali yuk osilgan ikkinchi uchiga m ikki massali yuk osilgan va m ikki massali yuk yerdan h ikki h balandlikda turibdi bu yerda m 1 massamiz 4 kg, m 2 massamiz esa 6 kg. H esa 4 metrga teng quyib yuborganda bir quyib yuborsak jismni m 2 massali yuk nima qiladi Og'irlik uchun bu tomonga qarab harakat qiladi m 1 bu tomonga qarab harakat qiladi m 2 massali yukni yerga tegish vaqtidagi tezligini toping boshlang'ich tezlik albatta tinch holatdan boshlanadi 0 ga teng demak m 2 massali yukni yerga tegishlagi oxirgi oniy tezligini topishligimiz kerak oniy tezlik formulasi ana endi bu erkin tushish bo'lmaydi qaysi harakat bo'yicha bo'ladi Tekis tezlanuvchi harakat ya'ni v barobar a kara t ni topishligimiz kerak Tushundingizmi? Bir vaqt bor Agar adashmasam, bu vaqt bu yerda hash balandlik bora a kara t deyishimiz mumkin yoki ilzosda ikki a s masofa deyishimiz mumkin s masofamiz bu yerda bizaga balandlik bo'lib kelyapti hash bo'lib kelyapti ikki a hash bilan topishimiz mumkin birinchi qiladigan ishimiz nima bizga balandlik bor tezlanishn topish kerak tezlanish bu ko'chmas blokdagi tezlanish bilan bir xil bo'ladi ko'chmas blokdagi tezlanish formulasi a barobar m ikki minus m bir taqsim m bir plyus m ikki ko'paytirilgan g toom buni topamiz ketirib a ni o'rniga mana buni qo'yamiz bu yerga ketirib qo'yamiz va hani to'rt metrga qo'ysak adashmasam shu yerda javobini hisob to'rt metr taqsim sekund chiqadi tushundingiza mabodo sizga vaqtni berib turib vaqt qanchadirga teng deb balandlikni de toping deyishi mumkin balandlik berilmagan bo'lsa balandlik topamiz desangiz tezlanish at kvadrat taqsim ikki bilan hisoblab qo'ysa bo'ladi bemalol tushundingiza yettinchi masalamiz mana bu yerda siadi yettinchi masalamizda d idish berilgan bizga idish berilgan va bu idishning e, ostki qismida suv va e, mana bu yuqori qismida gaz bor gaz bor va mana bu shiftida m massali muz bo'lagi ilib qo'yilgan muz bo'lagi ilib qo'yilgan muz bo'lagi erisa jarayon qanday o'zgaradi e, sağ, e, e, bu yerda men to'liq savolni uncha ham mazmun tushunmadim telegramda kelgan savol di yozma tariqada yozib yuborilgan uncha tushunmadim to'g'risi nimani aynan so'rayotganligini bu yerda olinadigan xulosalarni men sizlarga aytib ketishim mumkin mana muz eriganda muz eriganda muzning temperaturasi mana bu atrofdagi gaz molekulalarini temperaturasi nima qiladi ya'ni gazning temperaturasini sovutib boradi muz eriguncha aniqrog'i gaz muzni eritish uchun o'zini ichki energiyasini nima qiladi muzga beradi shuni evaziga gazning temperaturasi nima bo'ladi pasayadi demak bu yerda olinadigan xulosa birinchi navbatda temperatura pasayadi bir temperatura pasayadi ikkinchisi e, temperatura pasaysa gazning bosimi ham kamayadi gaz bosimi nima bo'ladi gaz bosimi pasayadi bosimi pasayadi e, keyin gazning kinetik energiyasi ham kamayadi chunki kinetik energiya tezlikka bog'liq gazning ichki energiyasi ham kamayadi va bu yerda muz agar erib tushsa suvning sathi nima bo'ladi muz suvga aylanib erib tushsa e, uchinchi suv sathi nima bo'ladi ko'tariladi suv sathi suv sathi ko'tariladi mana shunda xulosalarni olish mumkin ko'tariladi agar agar buni ham deyishi mumkin ba'zi turk litseylar turk masalalarida yozilgan ekan temperatura o'zgarmas holatda muz eritilsa desa temperatura o'zgarmas holatda bo'lsa gazni temperaturasi o'zgarmaydi bosimi ham o'zgarmaydi ichki energiyasi ham o'zgarmaydi bosim o'zgarmaydi shunisiga e'tibor bering tushsa sizga bosim haqida tushishligi mumkin agar temperatura o'zgarmaydi desa masalan shartda bosim ham o'zgarmaydi suv sathi lekin ikkala holatda ham ko'tariladi temperatura o'zgaradi desa ham o'zgarmaydi desa ham mana bu yerda sakkizinchi masalamizni ham yechimi bor ekan aytyaptiki hop uh, uh, ikkita zaryadli zarrachaning o'zaro ta'sir kuchi f ga teng vakuumda f vakuumda ikkita zaryadli zarrachani o'zaro ta'sir kuchi f ga teng agar ular dielektrik singdiruvchanligi to'rtga teng bo'lgan muhitga kiritilsa o'zaro ta'sir kuchi qanday o'zgaradi ya'ni muhitdagi kulon ta'sir kuchini nima qilish kerak topishlik kerak biz bilarniki muhitga kiritilsa vakuumdagiga nisbatan nima bo'ladi epsilon marta kamayadi tamom epsilon marta kamaysa f taqsim to'rt bo'ladi natija shu tushundik f taqsim to'rt bo'ladi keyingi masalamiz ichki energiya zichligi haqida ekan to'qqizinchi masalamizda demak biz uchun to'qqizinchi masala bo'ladimi bularını... nechinchi masalalig esimdan chiqib ketdi to'qqizinchi masalamizda ho aytyaptiki e, idishda qamalgan geliy e, gazining bosimi oltmish kilopaskalga ortsa oltmish kilopaskalga ortsa delta p barobar oltmish kilopaskal paskal bosim nima qilibdi ortibdi ortdi shunda e, gazning e, ichki energiya zichligi qanday o'zgaradi energiya zichligi desak amega harfi bilan belgilar edik bu yerda e, ichki energiya zichligini qanday de ifodalaymiz desa umuman olganda de, elektr bo'limida ham e, magnit bo'limida ham energiya zichligi deganda de, e, energiyani hajmga nisbat edi endi bizda ichki energiya desa e, ichki energiya zichligi desa ichki energiyani gazning ichki energiyasini hajmga nisbati bo'ladi ichki energiya formulasi uch taqsim ikki nu et yoki uch taqsim ikki p v edi bo'linganv hajmlar qisqarsa uch taqsim ikki p qoladi -E ana energiya zichligini formulasi uch taqsim ikki p -E ga teng agar o'zgarishi e, desa delta amega barobar uch taqsim ikki delta p -E bo'ladi p pegaho energiya p ga -E nima bo'lyapti to'g'ri proporsiya ya'ni bosim oshsa ichki energiya nima bo'ladi ortadi deyapti o'niga keltirib qo'yib hisoblaymiz delta omega bor bor uch taqsim ikki oltmishni qo'ysak oltmish kilo paskalni keltirib qo'ysak e, bu yerda energiya ichligi formulasi je taqsim metr kub bo'ladi e, shuni inobatga olishik kerak uch taqsim ikki bu yerda o'zi kilo paskalni bundaq qilib yozaylik oltmish o'n darajasi uch oltmish e, bilan ikki qisqaradigan bo'lsa bu 30 qoladi 90, to'qsonbo'di 90 o'n darajasi lik kiloga yuborsak kilo jol taqsim metr kub bo'ladi endi birligiga ko'p maydalashtirib o'tirmadim o'sha kiloni olib qo'yamiz kilojoulga ketadi 90 kilojoul taqsim metr kub endi javoblarda ichki energiyai ishligi 90 kilojoul taqsim metr kubga ortadi degan javob bor va boshqacha kalitda 90 kilojoul taqsim metr kubga kamayadi degan javob bor ana endi bu yerda e'tibor beramiz bosim oltmish kilopaskl ortdi dedi biz mana bu formuladan xulosa oldikki bosim energiya ihligga to'g'ri proporsinal bosim oshsa energiya isi ham ortadi bu degani bosim shartda ortdi deyaptimi energiya zishligi ham to'qson kilojol taqsim metr kubga nima qiladi ortadi tushundik a bu yerda shartga e'tibor beringl bosim kamaysa mana buda oltmish kilopask kamaydi desa to'qson kilo taqsim metr kubga nima bo'ladi kamaydi deb olinadi demak e, keyingi masalamiz bizlarga 10 o'ninchisi bo'ladi o'ninchi masalamizda e, vakuumli diod tokka to'yinmagan degan ya'ni to'yinish tokgacha hali borgani yo'q kuchlanish esa 2.3 dan o'ndan uchdan to'qqiz butun o'ndan voltgacha oshirildi u 2 barobar to'qqiz butun o'ndan voltgacha oshirildi shunda vakuumdagi tokning quvvati qanday o'zgaradi ya'ni necha nice marta o'zgaradi bu yerda vakumli diodda o'ninchi sinf darsligida bor edi tok kuchining kuchlanishga bog'liqligi grafigi esingizda grafik mana bunaqa bo'lardi tok kuchinings kuchlanishga bog'ligi mana bunaqa to'yinish tok grafigi bor edi vakuumli diodda uning formulasi k barobar ning uch taqsim i barobar k k uning uch taqsim ikkinchisi bu bugoslavskiy layyor formulasi deb o'rgatilgan e, ya'ni p ikki taqsim p birni bu yerda quvvatni umumiy formulasini topib olaylik p barobar i karo u bo'lsa ini o'rniga mana bu ifodani keltirib qo'ysak ka karo uning uch taqsim ikkinchisi a mana bu yerda uni birinchisi bor qo'shsak besh taqsim ikki bo'ladi uch taqsim ikkiga birni qo'ysak k ka u ning besh taqsim ikkinchisi demak bu yerda de, quvvatlarni nisbatini oladigan bo'lsak klar nisbatini olib ketadi qisqarib ketadi va u ikki taqsim u birning besh taqsim ikkinchisi qoladi u ikki to'qqiz butun ikki u bir ikki butun uch bo'lsak nisbat to'rt chiqadi to'rtning besh taqsim ikkinchisi qoladi to'rtni ikkinig kvadrati desa ikkining kvadratini besh taqsim ikkinchisi esa darajalar mana bu holatda ko'payadi da qisqarsa ikkining beshinchisi ya'ni o'ttiz ikki qoladi bu degani vakuumli diodning quvvati o'ttiz ikki marta nima bo'ladi ortadi degani mana shu xulosa olinadi keyingi masalamiz o'n birinchi masalamizda chizma berilgan ekan demak bir jinsli magnet maydonda m 1 massali zarracha v taqsim ikki tezliki bilan uchib keldi va bu tomonga qayrildi m 2 massali zarracha esa m 2 massali zarracha bu tomonga v tezlik bu tomondan v tezlik bilan uchib kirdi va qandaydir radius bilan qayrildi buei shartda aytayotgan ekan qu bir birinchi bilan ikkinchi zarrachaning zaryadlari o'zaro teng radiuslari ham ya'ni magnit maydonda og'ish radiuslari egrlanish radiuslari ham teng bo'lsa zarrachalarning massasini taqqoslang debdi va zaryad ishoralarini ham toping debdi bu yerda de, induksiya b ni x deb qo'yibdi ya'ni b indeksi nima qiluvchi kiruvchi x degani bizdan tekislikka kiruvchi degani induksiya bizdan tekislikka kiruvchi e, bu yerda biz e, zaryadlangan zarracha bant maydonga uchib kirganda uning egirlanish radius formulasini bilar edik r er, barobar m taqsim qu bu darslikda ham keltirilgan o'n birinchi sinf darsligida aytib ketadi shu yerda darslikda bormi yoi yo'qmi shu yerdan biz massani topamiz tamom e, mni topadigan bo'lsak r kara qu b taqsim v ifoda bo'ladi tamom zaryad miqdorlari teng radiuslar teng bu o'zgarmaydi bu o'zgarmaydi birjinsli magnit mayd maydon deganda keyin induksiya ham o'zgarmaydi massa tezlikka teskari proporsional bo'lib qoladi ya'ni m ikkini m birga nisbati teng bo'ladi v birning iki. v ikkiga nisbati birinchi zarachaning tezligi v taqsim ikki ikkinchi zaryachaning tezligi esa v ikki mahrajga esa bir taqsim ikki ya'ni ikkinchisining massasi birinchisining massasidan ikki marta nima kam bo'ladi agar katta kichikligi orqali toping desa demak m bir m ikkidan nima bo'ladi katta bo'ladi tezligi kichigining massasi nima bo'ladi katta bo'ladi endi zaryadlarni qanday topamiz endi zaryadlarni chap yoki o'ng qo'l qoidasi yordamida larens kuchini aniqlash orqali topiladi zarracha u tomonga harakat qilsa bu tomonga qayrilib ketsa demak bu zarracha uchun larens kuchi bu tomonga yo'nalgan zarracha pastga harakat qilsa demak larens kuchi uni pastga bosyapti ikkinchisi uchun larens kuchi pastga yo'nalgan esingizda bo'lsa musbat zarracha uchun chap qo'l qoidasi ishlatilardi manfiy zarracha uchun o'ng qo'l qoidasi ishlatilardi hozir birinchi chap qo'l qoidasini qo'llab ko'ramiz agar qoida mos tushsa zarracha musbat bo'ladi agar mos tushmasa manfiy e, manfiy bo'ladi zarracha ho'p to'rtta barmoq chap qo'l qoidasida to'rtta barmoq tezlik yo'nalishida tushardi b kaftga kiruvchi bosh barmoqa yo'nalishini ko'rsatish kerak edi mana bu yerga qo'yadigan bo'lsak to'ppa to'g'ri mos tushyapti b kiruvchi kaftga x qo'yilgan kaftga kiruvchi tezlik to'rtta barob bosa demak lorens kuchi yuqoriga yo'nalgan mana shunga mos tushdimi chap qo'l mos tushyaptimi demak zarracha musbat bo'ladi chunki musbat uchun chap qo'l qoidasi yani demak birinchi zarrachamiz nima bo'ladi musbat bo'ladi yani musbat musbatqb ana endi ikkinchi zarrachamiz uchun chap qo'l qoidasini qo'llab ko'ramiz agar mos tushsa u ham musbat bo'ladi mos tushmasa manfiy bo'ladi op induksiya kaftga kiruvchi bo'lishi kerak mana kaftga kiruvchi to'rtta barmoq tezlik yo'nalishida bo'lishi kerak ya'ni mana bunday holatda qo'yilishi kerak qanday ko'rsam, mana bunday holatda bo'ladida to'rtta barmoq tezlik yo'nalishida b esa kaftga kiruvchi bo'ladi mana bunday mana bosh barmoq pastga qarayaptimi zarracha pastga harakat qilyaptimi Lorentz kuchi bilan mos tushyaptimi shu holatda demak m 2 massalini zarrachaning zaryadi ham nima bo'ladi musbat bo'ladi endi quyik ham musbat bo'lar ekan agar mos tushmasa edi nima bo'lardi manfiy zarracha deb olar edik keyingi masalamizga o'tamiz o'n ikkinchi masalamizda aytgan ekan moddaning metalda elektronning chiqish ishi ikki butun o'ndan uch elektron volt e, kelib tushayotgan fotonning energiyasi o'n bir elektron volt bo'lsa e, demak e, bu yerda tormozlovchi kuchlanishni topish kerak menimcha faqat shartlarini ko'rdim berilgan qiymatlarni shu xulosani oldim bu yerda kuchlanishni topishi kerak ya'ni katod bilan ani orasidagi potensiallar farqi kuchlanishni topishli kerak biz bilamiz fotoeffekt uchun eyshteyn tenglamasi hash neu foton energiyasi barobar nimaga sarf bo'lardi chiqish ishi plyus kinetik energiya chiqish sarf bo'lardi mana bu yerda hah nu deganimiz biz mana bu kelayotgan fotonning energiyasi bo'ladi a chiqish plyus kinetik energiyasini o'rniga ye ko'ra uni qo'ysak bo'ladi ya'ni kinetik energiyasi mv kvadrat taqsim ikki ye u ga teng edi esingizdami mana shu yerda o'rniga keltirib qo'ydik kinetik energiyani orni bu yerdan uni topadigan bo'lsak e minus a chiqish taqsim elektron zaryadi bo bu yerda mana bularni ga o'tib o'tirmang ayirsak ozi o'n birdan ikki butun uchni ayirsak qancha bo'ladi sakkiz butun o'ndan 7 elektron volt bo'ladi bo'lingan E. mana shu yerda elektron voltdagi e bilan mana bu elektron zaryadi qisqarib ketdi. shu yerni o'zida dan 7 volt qiymat qoladi tamom ya'ni o'tib burkeyingi o'n uchinchi masalamiz N3, demak quyosh gorizontga nisbatan 60 30 gradusga tushmoqda bir vaqt o'tib bu quyoshning gorizontkasi bilan tushish burchagi oltmish gradusni tashkil etsa yerdagi yoritilganlik qanday o'zgaradi debdi mana bu yerning gorizontal sirti desak birinchi holatda quyosh gorizontga nisbatan o'ttiz gradus burchak ostida tushmoqda alfa bir quyosh gorizontga nisbatan o'ttiz gradus burchak ostida tushmoqda bizda yoritilganlikni formulasi bor edi buni o'tgan videomizda ham ko'rgan edik burchak ostida tushsa yoritilganlikni ikkinchi qonuni bu y taqsim r kvadrat kra kosinus alfa bilan topar edik e, bu yerda alfa nima desa normal bilan hosil qilgan burchak normal nima edi Sirtga tik bo'lgan chiziq edi normal b normal bilan hosil qilgan burchak esa mana bu nazarda tutiladi keling shu yerda kosinus alfa demaylik kosinus e, fi deb olaylik e, bu yerda fi bir qancha bo'lib qoladi burchagi 30 gradus bo'lganda e, bizga vertikal bilan hosil qilgan burchak 60 bo'lib qoladi endi yani ikkinchi holatda quyosh gorizontga nisbatan oltmish gradus bo'ldi deyapti yani n oltmish gradus s mana bunday bo'lib qoladi alfa ikki oltmish gradus endi yani normalga nisbatan quyosh nechchi bo'lib qoldi degani fi ikki o'ttiz gradus bo'lib qoldi deganishu bu to'qson gradus o'ttiz gradus bo'lib qoldi shua demak e, bu yerda de i va r masofalari o'zgarmaydi quyoshning demak e, yurug'lik kuchi va quyoshdan yergacha bo'lgan masofa o'zgargani yo'q shuning uchun e ye ikkining ye birga nisbati faqat kosinusga bog'liq kosinus fi ning kosinus fi birga nisbati endi quyosh qancha tik bo'laversa yoritilganlik shuncha nima bo'ladi qizdiradida katta bo'ladi kosinus fi ikki o'ttiz gradus kosinus o'ttizda ildiz osti uch taqsim ikki edi kosinus fi bir oltmish gradusda bir taqsim ikki bu yerda ikkilar qisqasi ildiz ostida uchning o'zi qoladi Da ye ikkimiz teng bo'ladi ye bir bu tomonga ko'paytirib o'tkazsak ilzoz osti uch karra ye bir ya'ni birinchi holatdagi yoritilganlikka nisbatan ikkinchi holatda yani oltmish gradusga keyilganda gorizontga nisbatan yoritilganlik ildiz osti uch marta nima bo'lar ekan ortar ekan ya'ni bu yerda yoritilganlik formulasidagi kosinus alfa deb ketsa yoki fi desak ana shu burchagimiz normalga nisbatan olinadigan burchak hisoblanadi keyingi masalamizda o'n to'rtinchi masalamizda Iı, bu ham darslikdan tushgan normal ıı, ya'ni ko'zi nosog'lom bo'lgan odamning o'qishi kitob o'qishi yigirma santimetrdan normal holatda o'qiydi ya'ni ko'zini nuqsoni bor o'zi odatda normal ko'rish masofasi qancha edi yigirma besh santimetrda uni dno bilan belgilardikku yigirma besh santimetr edi shu e, odam yigirma santimetrdan normal o'qiyapti demak u qanaqa kasallikka uchragan yaqindan ko'rarlik kasalligga uchragan yigirma beshdan yaqin turdim yaqindan ko'rarlik uzoq uzal tursa uzoqdan ko'rarli bo'ladi e, yigirma besh santimetrdan yaqindan ko'rarlik kasallig bilan yigirma santimetr normal o'qisa shifokor unga qanday e, optik kuchli ko'zo'ynak e, tavsiya qiladi desa bu darslikda bor masala e, ya'ni ko'zo'ynakning optik kuchi bilan insonning mana bu masofada ko'radigan optik kuchi insonni insonni de ko'radigan optik kuchni ikkalasini yig'insi normal ko'rish nimasini e, berishigi şey kerak normal ko'rishdagi optik kuchni berishligi şey kerak ya'ni ko'zni e, ko'z ko'zoynakni optik kuchi bilan insonni o'zini ko'zi ko'radigan mana bu yigirma santimetr masofada ko'radigan optik kuchini yig'indisi normal ko'rish masofasidagi optik kuchiga teng bo'lishligi kerak bu yerda ko'z oynakning optik kuchini topadigan bo'lsak d normal ko'rish masofasini optik kuchidan ayirishimiz kerak d insonni mana bu nosog'lom holatda ko'radigan uh, ko'zining optik kuchi normal holatdagi optik kuchni tops otik kuchni formulasi d teng bir taqsim feda endi normal bo'lsa bir taqsim d nol bo'ladi mana bu yigirma besh bir santimetr bu yerda metrga o'tib o'tiramiz lekin metrga o'tish esdan chiqmasin nol butun ikki metr bu nol butun yigirma besh metr minus insonni nuqsonli insonni ko'zining optik kuchi ya'ni bir taqsim f foksfatda bu yerda bir taqsim a keladi biz de, de, örnege, koysen, koysen, kürgemiz, formula daftarchalarda ham ko'rganmiz d ko'z o'ynakni optik kuchi d nolni o'rniga nol olti yigirma beshni qo'ysak birdan olti yigirma beshga bo'lsak minus bir taqsim a degan formulani ko'p ko'rganmiz mana shu formula shu yerga nisbatan olinadi ya'ni 4 minus bir taqsim aimiz 0.2. ikki nol olti ikki bo'lsa to'rt minus birdan oltiti ikkiga bo'lsak besh teng minus bir diobtria d -ptr. minus bir diotr optik kuchli ko'zo'ynakni shifokor nima qiladi tavsiya qiladi shunda inson yigirma besh santimetr masofa normal ko'rishga erishadi o'sha ko'zo'ynak bilan keyingisi o'n beshinchi masalamizda e, moddaning yarim yemirilish davri o'n minutga teng uning yetmish besh foizi yemirilsa yemirilsa delta n bo'ladi ya'ni yemirilib ketgani yetmish besh foiz bo'lsa dastlabki demak e, atomlar sonining nechi foizi 75 foizi bo'lsa nolltiu yetmish besh qismiga to'g'ri keladi bizga qolgani qancha bo'ladi endi qol 75 foizi yemirilib ketsa 25 besh qoladi qismga o'tsak nol butun yigirma besh qismi ya'ni nnol dastlabkisiga nisbatan nol olti yigirma beshtasi qoladi qancha vaqtda savolni. qancha vaqtda qoladi bu yerda formulamiz bor edi yarim yemirilish qonuni n teng n 0 nol 2 ning darajasid minus kichkina t taqsim katta t enni o'rniga 0.25 n 0 ni keltirib qo'yamiz to'g'rimi? 0.25 n 0 deganimiz 1 taqsim to'rt ya'ni 0.25 n 0 deganimiz 1 taqsim ta n 0 deganda shundi 0.25 1 lti yigirma besh taqsim to'rt bir taqsim to'rt n 0 barobar n 0 karra ikkining minus t taqsim tengchisi endi ular qisqari mabu to'rtni nima deymiz ikkining kvadrati deymiz ikkini kvadratini yuqoriga olib chiqsak ikkining minus 2 ikkinchisi bo'ladi darajalar nima bo'ladi o'zaro teng bo'ladi minus ikki mana buni darajasi minus ikki suratga chiqsa minus 2. minus ikki bilan mana buni darajasini bo'lishi kerak teng ko'rsatkichli tenglamaa matematikadan oddiy taom bu yerdan tengni topsak 2 teng bo'lar ikkita yemas yigirma minut bo'ladi bizda soatda toping deganda agar adashmasam yigirma minutimiz soathu oltmishga bo'lardik yigirmani oltmishga bo'lsak bir taqsim uch soat kelib chiqadi taom bu masala ham u darajada qiyin emas yani bu ham darslikda bo formulaga nisbatan olingan o'n oltinchi masalaga keldikmi o'n olti bu yerda ozgina qoldi o'zi oltinchi masalaga o'tamiz o'n oltinchi masalamizda aytyaptio o'n olti polyarizatorga tushayotgan yorug'likning intensivligi to'rt i nolga teng polyarizatorga tushayotgan yorug'likning intensivligi polyarizatorga e'tibor beraylik polyarizator va analizator orasidagi o'qlar orasidagi burchak oltmish gradusga teng ya'ni polyarizator bilan analizator o'rtasidagi burilish burchagi oltmish gradusga teng bo'lsa analizatordan chiqqan yorug'likning intensivligini toping buni i uch deymiz nima uchun i uch deganimizn hozir aytaman qarang bu yerda polyarizator polyarizator p mana polyarizatorning o'qi bu yerda mana bu i bir ya'ni to'rt i nol intensivlik kelyapti polyarizatordan o'tdi polyarizatordan o'tgandan keyingi intensivligini i ikki deymiz va mana yani bu yerda analizator oltmish gradusga nima qilingan burilgan e bu yerdan keladi va mana bu yerdan bu oltmish gradusga burilgan holat dastlabki vaziyatga nisbatan bu yerda esa i uch yani analizatordan chiqqan yorug'lik intensivligini nima qilishimiz kerak topishligimiz kerak birinchi esingizdan chiqmasin bir donagina qutblagichdan o'tgan yorug'likning tabiiy yorug'likning intensivligi ikki marta kamayib o'tadi bu qoida esingizdan chiqarmay nima uchun iki marta kamayadi desa buni formula bilan integrallash kerak ozgina ish ko'p h unga to'xtalib o'tilmaydi shu qoidani bilib qo'ysangizlar bo'ldi ixtiyoriy bir dona polarizatordan bir dona qutblagichdan o'tgan yo tabiiy yorug'ligning intensivligi ikki marta kamayib o'tadi ya'ni ni to'rt i nol bo'lsa bitta polarizatordan o'tsa bir dona qutblagichdan o'tsa ikki marta kamayib o'tadi ya'ni ikki i nol bo'lib qoladi ana endi i uch formula, formulamiz bordi malyus qonuni bor edi malyus qonun i barobar -bar, i nol kara kosinus kvadrat fi degan fi mana shu yerda porzatorva anaizatoro'qla orasidagi burilish burchagi ana bu formula qachon o'rinli bo'ladi bu polyяrizatordan o'tgan mana bu 2 yorug'likdan keyingi mana bu esa analizatordan o'tgandagi intensivlik formulasi uchun tushadi shu sh ya'ni mana bu malyus qonuni polarizatordan o'tgan yorug'lik intensivlik deb olamiz e bu esa analizatordan o'tgan analizatordan chiqqan yorug'lik intensivligi i e uch uchun o'rinli bo'ladi umumiysida ham o'rinli bo'ladi mana bu mana e, bu, bu i taqsim ikki ham shundan kelib chiqadi o'zi asli biz mana buni qo'llashda analizatordan chiqqanini polarizatordan o'tganiga nisbatan hisoblaymiz tabiiyga nisbatan emas tabiiysi bittadan o'tsa ikki marta kamayib o'tadi o'sha ikki marta kamaygani keyin mana bu qonun bo'yicha o'zgaradi i uch barobar i ikkimiz ikki i nol kara kosinus ois gradus nechiga teng bir taqsim ikki kvadrati bir taqsim to'rt ten, bo'ladi teng i nol taqsim ikki qoladi va oltmish gradusga burilsa to'rt i nol tabiiy yorug'lik bilan kel yorug'lik intensivligi analizatordan o'tganda ikkiinol taqsim ikkiga teng bo'lib qolar ya'ni dastlabkisiga nisbatan nechi bo'ldi sakkiz ekan kamayib o'tar ekan keyingi masalamiz o'n sakkizinchi masalamiz bu yerda savolda aytyaptiki zaryadlangan nuqtaviy zaryadning zaryadi yigirma foiz oshdi oldin qancha edi yuz foiz edi deb olamiz yigirma foiz oshsa bir yuz yigirma foiz qismga o'tadigan bo'lsak birinchisiga nisbatan bir butun ikki marta oshdi degan ma'noni beradi yoki sharni degan ekanmin masalada uncha esimda qolmabdi radius esa ellik foiz kamaydi deyapti radius ellik foiz kamaysa oldingi foizda ellik foiz kamaysa qanchasi qoladi bizaga qolgani kerak ya'ni ellik foizi qoladi ya'ni noltu besh qismga to'g'ri keladi shunda sharning potensiali necha foizga o'zgaribdi foizda soagan sharning potensiali necha foizda o'zgargan Uh, potensial formulasi bor edi k qu taqsim rda uh, birinchisining potensialini yuz foiz deb olamiz chunki zaryadini ham radiusini ham yuz foiz deb olgandik birinchisining potensial yuz foiz deb olamiz ana endi uh, fi ikki uchun yozsak k qu ikki taqsim r ikki fi bir uchun yozadigan bo'lsak k qu bir taqsim r bir ikkalasini nisbatini olib yuboramiz fi ikki taqsim fi bir barobar quy ikki taqsim r 2 ko'paytirilgan r 1 taqsim Q1 ga to'g'ri keladi ikkalasini nisbatan oib yuborsak qu ikkimiz bir butun ta Q1 bo'lingan r ikkini o'rniga ta r 1 ni keltirib qo'yamiz r 1 taqsim qu bir bu yerdan mana bular qisqarsa ikki butun bo'ladi bu degani fi 2 barobar F1 ni bu tomonga ko'paytirib o'sa ikki ta to'rtta 1 yani ikki butun to'rt fi nechi foizga to'g'ri keladi ndi ikki yuz qirq foizga to'g'ri yani keladi endi qanchaga o'zgargan delta fisa oldin yuz foiz olamiz dedik keyin ikki yuz qirq bo'lgan qirq foiz bo'lgan qanchaga o'zgargan bir yuz qirq foizga o'zgargan ortganmi kamayganmi esa olding yuz foizda keyin ikki yuzi qirq foiz bo'libi yuz foizga bir yuz qirq foizga nima bo'ldi ortdi bir yuz qirq foiz ortadi degan javob bo'ladi keyingi masalamiz o'n to'qqizinchi masala bo'ladi o'n to'qqizinchi masalamiz mana bu chizmalikni tanlab olgandim demak e, ishqalanish mavjud emas ya'ni ikkala holatda ham mu teng no e, e, İkinci, bu yerda markerni almashtiramiz hop ishqalanish mavjud emas ikkinchi m ikki massali jismn o'ttiz ikki neuton bilan tortyapmiz m bir massali jism orqada va bu yerda taranglik kuchini ham berganda sakkiz neuton deb shu e, holatda bo'lsa massalarning nisbatini toping ya'ni m ikki taqsim m bir nisbatni topishligimiz kerak endi bu yera ishqalanish bo'lmasa birinchisini olgan tezlanishi bilan ikkinchisini olgan tezlanishi bir xil bo'ladi faqat buniki m ikki a bo'ladi bunisi esa m bir a bo'ladi chunki sistema bittada bitta arqon ulangandan keyin tortilsa ikkalasi ham bir xil tezlanish oladi endi taranglik kuchi bunisi uchun bu tomonga yo'nalgan bu jism uchun bu tomonga yo'nalgan bo'ladi bunga ta'sir etadigan kuchlarni yozsak natijaviy kuchimiz ya'ni m ikki a nimaga teng bo'ladi f dan t ni ayrilganiga teng bo'ladi f minus t bo'ladi ikkinchisi uchun tenglamani yozadigan bo'lsak natijaviy kuchimiz m bir a barobar bo'ladi faqat t tarangli kuchiga to ishqalanish yo'q nisbat olib bo'lsak javob chiqadi ya'ni bu yerni nisbatlasak alar qisqaradi m ikki taqsim m bir barobar f minus t taqsim t bo'ladi yoki har birini mahrajini t ga bo'lib yuborsak ham bo'ladi farqi yo'q f o'ttiz ikkidan sakkizni ayorsak yigirma to'rt bo'lingan t sakkiz demak uchga teng bo'lar ekan ikki massaning nisbati uchga teng yigirmanchi masalamiz yigirmanchi masalamiz aytyapti massasi yarim kilogram bo'lgan bu yerda men masalani yana aniq olinmadim qandaydir modda yoqilgan o'tinmi kerasinmi benzinmi farqi yo'q kerosin benzin yoqildi e, e, bu yerda solishtirma yonish issiqligi olinadi solishtirma yonish issiqligini nimadan olamiz jadvaldan olamiz jadval beryapti esingizdan chiqmasin jadvaldan foydalanish kerak jadvalda qaysi modda degan bo'lsa o'shaning solishtirma yonish issiqligini topib olasiz jadvaldan e, bu yerda man yarim kilogramlik qandaydir modda yoqilganda xo'sh issiqlikning qirq foizi havoga ketdi modda yonganda ajralib chiqadigan issiqlik miqdori qm formula bilan aniqlanar edi to'qqizinchi sinf to'g'rimi mana shu qumning qanchasi qirq foizi havoga ketdi mana q havo qo'yaman h hey qo'yaman qirq foizieni qismga o'tsan nol butun o'ndan to'rt qismi bo'ladi ana endi shu yonganda qozonda isitilayotgan suv qancha issiqlik oladi suvga beriladigan suv oladigan issiqlikni topish kerak e'tibor bering mana bu qmni yuz foiz deb oladigan bo'lsak de yuz foiz issiqlik qirq foizi havoga tarqalib ketsa demak qancha foizi issiqlik suvni isishga sarf bo'ladi oltmish foizi ya'ni nol olti qismi bo'ladi to'g'rimi nol olti qism ya'ni mana buning nol olti qismi nol butu o'ndan oltita qu m bo'ladi bed qun jadvaldan olasiz massa bu nol olti qismo'di bu adashmasam darslik yo'qsin sinf darsligida bor masala edi shu foizlik masalasi menimcha bor edi xo'p oxirgi masalamiz 21 birinchisi tanlab olganlarimdan xo'sh oson qolgan ekan QVB b sinus alfadagi alfa nima alfa nima bu QVB be sinus alfa nimaga to'g'ri keladi bizga Lorentz kuchining formulasi endi bu yerda larensni kattayf FL. Lorentz kuchining formulasi edi bu yerda alfa nima desa alfa bu yerda tezlik zarrachaning tezligi va induksiya orasidagi nima bo'ladi burchak bo'ladi tezlik va induksiya ma maydo induksiyasi orasidagi burchak mana bu hozircha sizlar bilan tanlab olgan masalalarimizning yechimlarini ko'rib o'tdik ma'qul keldi degan umiddamiz yana video darslarimizda davom ettiramiz masalalarni yana o'zim ko'rmaganlarimni tanlab tanlab olib video yechim qilib chiqaraman bizni kuzatishda davom eting kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying layk va komentariyalar kanalni rivoji uchun xizmat qiladi ular ham esingizdan chiqmasin ko'rishguncha xayr